Короче, o'ta ham bitta грязь игрок bilan men birga bir o'ynadim. Kim yutganini oxirida bilib olasizlar. Без info otganligi uchun bitta minus kili bor. Onangni sikay, qochishini qaranglar, qochishini. Onangni sikay. Qochdim-ku, onangni sikay. Kelamiz bolalar. Ha, aytgancha, siz ham shunaqa hidlab bermoqchi bo'lsangiz, Chus va optimizatsiya Telegram kanalimda. Xo'p, 4 ta minus kill va umumiy hisob 10-7. O'yin bo'lsa haqqoniy bo'lsin, revanch olaman deb 5-6 marta chaqirdim, lekin hammasida отказ berganim uchun oxirida bu videoni chiqarishga majbur bo'ldim.